Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Target xalqaro maktabda har oy yaxshi o'qigan o'quvchilarga stipendiya beramiz. Hozir biz stipendiya berish taqdimotini o'tkazamiz. Siz farzandingizni ham yaxshi o'qishni va stipendiya olish xohlaysizmi? Biz siz maktabimizda kutib qolamiz. Masharif Akbar, ikkinchi oy olyapsanmi? İkinci oy olayotgani uchun va natijalar yuqori bo'lganligi uchun buni 6 sinfga o'tkazdik. Bilim darajasi bo'yicha. Ashotbek, tabriklayman. Gafruz, aladet, qara. Nazas, aladet. Alaris. IT bo'yicha tumanda birinchi o'rinni olib, bizning maktabdan va shaharga chiqib, kuchli beshlikka kirgan Juma Nazarov Po'lat. International School. Improve your self-value.